Assalomu alaykum aziz futbol ahli, millionlar o'yinining ashaddiy ishqibozlari, sizlarni kanalimizda ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Videoga like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz esa ko'p cho'zmasdan bugungi dasturimizni boshlaymiz. Jenoa Shevchenkoni iste'foga chiqaradi. Genuyaga Romaning sobiq mosh murabbiyi keladi. Jenoa rahbariyati jamoa bosh murabbiyi Andrey Shevchenkoni iste'foga chiqarmoqchi. Bu haqda Tutto Mercato web nashri xabar bermoqda. Manba xabariga ko'ra, tomonlar allaqachon amaldagi mehnat shartnomasini muddatidan oldin bekor qilinishi bo'yicha muhokama qilishmoqda. Genuya klubi Shevchenkoning murabbiylar shtabiga 20 million yevroga yaqin tovon puli to'laydi. Xabarlarga ko'ra, Shevchenkoning o'rnini Romadagi faoliyati bilan tanilgan Rudi Garsiya egallashi mumkin. Ukrainalik mutaxassis Janoni 2021 yilning noyabridan buyon boshqarib kelmoqda. Uning qo'l ostida jamoa A seriyada 3 marta durang o'ynadi va 6 marta mag'lub bo'ldi. Afsuski, birorta o'yinda ham jamoa g'alaba qozona olmadi. Balki Eldor Shomurodov Janoga kerakdir. O'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Lewandowski Bavariyaga shart qo'ydi. Sportbild nashri xabariga ko'ra, Myunxenning Bavariya klubi hujumchisi Robert Lewandowski klub rahbarlariga yangi shartnoma talablarini ilgari surgan. Eslatib o'tamiz, polyakning myunxenliklar bilan amaldagi shartnomasi 2023 yilning yoziga qadar tuzilgan. Manba xabariga ko'ra, agar yillik oylik maoshini 24 million yevro etib belgilasa, Lewandowski klub bilan shartnomani uzaytirishga tayyor. Katta ehtimol bilan Bavariya bunga rozi bo'lmaydi, chunki bu summa 33 yoshli futbolchi uchun juda katta hisoblanadi. Joriy mavsumda Robert Bundesligada 20 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Bavariya 43 ochko bilan Bundesligada peshqadamlik qilmoqda. Roma rahbariyati Mourinho'dan norozi. Ular Shomurodovni zaxirada o'tirishini istashmayapti. Jose Mourinho O'zbekiston milliy terma jamoasi va Roma klubi hujumchisi Eldor Shomurodovning o'yinini tanqid qilgani haqida avval xabar bergandik. Romaning portugaliyalik mutaxassisi Eldorning Juventusga qarshi o'yinidan norozi bo'ldi. Jose o'tkazib yuborilgan golda Shomurodovni aybladi. Murabbiy futbolchini hujumdagi harakatlaridan ham norozi. Sport nashrlari xabariga ko'ra, Roma rahbariyati ham Jose'ning natijalaridan noroziligini bildirmoqda. Rahbariyat portugaliyalik mutaxassis yozda katta transfer kampaniyasidan so'ng yaxshi natija ko'rsatish kerak deb hisoblamoqda. Shuningdek, Roma Eldor Shomurodovning holatidan norozi. Klub 20 million yevrolik futbolchi zaxira o'rindig'iga o'tirmasligi kerak deb hisoblamoqda. Rahbariyatning fikricha, Jose Eldordan noto'g'ri foydalanmoqda va unga kerakli vaqtni bermayapti. Dastlabki o'yinlarda ko'p gol urgan futbolchi jamoada muhim rol o'ynamay qolganidan menejerning aybi deb hisoblashmoqda, deydi ommaviy axborot vositalari. Eslatib o'tamiz, Roma 21 turdan so'ng Italiya chempionatida 6-chi o'rinni egallab turibdi. Mavsum boshida Mourinho oldiga top 4 ga kirish vazifasi qo'yilgandi. Ronaldo "Men Manchester Unitedda 7-chi o'rin uchun kurashmoqchi emasman" deb aytib o'tdi. Jamoa vaziyatni o'nglay oladi. Buni qanday qilishni mendan so'ramang, chunki men murabbiy yoki prezident emas, futbolchiman. Buning yo'lini bilaman, biroq uni bu yerda aytmayman, chunki bu men tomonimdan noto'g'ri harakat bo'ladi. Men Manchester Unitedda o'ynashni va 7-chi, 6-chi yoki 5-chi o'rin uchun kurashishni istamayman. Men bu yerga sovrinlar uchun kurashish va zafar quchish uchun kelganman. Qiyin vaziyatdan chiqib ketish uchun futbolchilar o'zlarini o'zgartirishi zarur va tinmay mehnat qilishi talab qilinadi. Ammo jamoa uzoq yo'lni bosib o'tishi zarur.